Ama saatler bir hemen yani Wi-Fi degen joyga kirganimizda pomoshnik Wi-Fi bor. Pomoshnik Wi-Fi ga kirib, mana kontrol podkluchenie, raspiledeniye trafikka bor. Kontrol podkluchenieni o'chirib qo'ysalaring ham bo'ladi. Sababi ana o'chirib qo'yyapmiz. Sababi bu haligi Wi-Fi dan chiqib ketib boshqa joyga ketyap turganingizda Wi-Fi pomoshnik yaqin atrofda Wi-Fi yo'qmikan deb postoyanno qidiruvda bo'ladi. Postoyanno qayerda Wi-Fi bor ekan deb qidiruvda bo'ladi. Qidiruvda bo'lgandan keyin avtomatski sizga protsessoringizga, nagruzka operativkangizga ortiqcha joy egallaydi va ortiqcha zaryad ketishiga sabab bo'lib qoladi. Uni o'chirib qo'ysak bo'ladi. Keyin podkluchenie degan joy bor. Podkluchenieni kiramiz. Translyatsiya bor, mana translyatsiya bor. Menga kiras, mana u ag'dan to'g'rilaganimiz uchun ba'zi o'sha avtomatik uchib qolgan, ko'pchilikda yoniq bo'ladi. Shuni ham o'chirib qo'yasizlar. Keyin pechat degan joy bor. Mana pechat joyda sistemniy sluzhba pechati bor. Biz dedi telefondan printerga Bluetooth orqali hech qachon pechat bermasa kerak. Shularni ham o'chirib qo'ysak bo'lar-a, mana o'chirdik. Virtualni printerga kiryapmiz. Buni ham o'chirib qo'yamiz. Ortiqcha men ishlayapman, mendan xavaro deb internetga, protsessoringizga ortiqcha nagruzka bermaydi. NFS-ni agar shaharlarda ishlatib turgan bo'lsalaring, mayli yoniq tursin. Agar NFS'dan foydalanmasalaring, NFS'ni o'chirib qo'ysa ham bo'laveradi. Buni hammasini shoshilmay, bir qator qilib olganingizdan keyin telefonni bitta o'chirib yoqib yuborasiz. Xudo xolossa, yongandan keyin telefoningiz zaryadiga ancha yordam bo'ladi va o'zingiz ham sezasiz, ancha shustri ishlaydi, ham batareykani umri chicha uzaygandi. Shustri telefon yongandan keyin o'zi telefon shustri ishlab, batareykani umri umri o'chib yongandan keyin telefonda o'zingiz sezasiz, telefon ancha shustri ishlaydi. Va batareyani umri uzayadi. Zaryad ancha ketadigan bo'lib qoladi. Ja zo'r bo'lmasa ham ancha ketdi, bir 30% ga o'zgarish bo'ladi. Keyin yana bitta narsani o'tki, o'sha batareykani ekonom qilish bo'yicha u bu deyapti. Yana bitta narsa bor. Obnovleniya kelgandan keyin, telefonga obnovleniya kelgandan keyin, masalan, obnovleniya qildingiz. Obnovleniya qilganingizdan keyin 3 kun, 4 kungacha zaryadni ko'p yeb turadi. Ko'p yib turadi, keyin 3-4 kundan keyin sekin adaptatsiya bo'lib, o'z holiga qaytib, ekonom rejimida ishlayveradi. Keyin yana ko'pchilikdan savol bo'lyapti, mana yangi telefon olganimda batareyka tez ketyapti, Redmi'ni zaryadi zo'r edi, o'shaning uchun olgandim degan narsa bo'lyapti. Akalar, telefon yangi ochilgandan keyin ichiga mana kerakli prilojeniyalaringizni o'rnatib olganingizdan keyin ketyapti bir hafta. Bir haftacha mana shunaqa ishlab turadi, lekin bir haftadan keyin sekin u joyiga kelaveradi. Keyin yana bitta maslahatim, bir oyda bir marta telefonni o'chib qolguncha zaryadni ishlatib, zaryad tugab o'chdi, yoqsangiz yonmayapti. Agar yonsa ham majburlaysiz, oxiri yoqaman deganingiz yonmay qoladi. O'shanda to'liq o'chgan bo'ladi. O'shanda bitta zaryadkaga qo'yasiz, 100 bo'lguncha uzmaysiz, uch holatda. 100 bo'lgandan keyin bitta yoqasiz. O'shanda batareya oxiriga o'rnatilgan va o'rnatilgan prilojeniyalar va oxiriga o'rnatilgan prilojeniyalar bilan o'zini kalibrovka qilib oladi, keyin 0 sikldan bularni rasxodini analiz qilib boradi. Rasxodlarni analiz qilish o'zlaring bilasizlar, batareya degan joyda mana bitta optimizirovat qilsak, bitta
mana avtomatik ruk yo'noq deyapti. Propuschdini o'tdim meni, buni o'chirib qo'ysam bo'ladi. 15 sekund bular o'zlaringizga, o'zlaringizga ma'qul holatda sozlab olaverasizlar. Qolganini bossalang, hammasini o'chirib tashlaydi. Ya mana buni qolsin desa, shularni o'chirib qo'yib turib, qolganini bosib olsalaring bo'ladi. Keyin использование батареи бор, mana использование батареи бор. Bu yerda pastga tushsangiz, qaysi programma qancha akkumulyator zaryadini akkumulyator zaryadidan foydalanyapti ko'rsatadi. Qancha o'zgarish bo'ladi? Shu bir oyda bir marta qilib turishlaringni maslahat beraman. Oxirigacha o'ldirasizlar, 100 bo'lguncha yoqmaysizlar telefonni, 100 bo'lguncha uzmaysizlar. 100 bo'lgandan keyin telefonni sekin yoqsalaring, nolovoy sikldan barcha prilojeniyalarda o'ziga adaptatsiya qilib kalibrovka qilib oladi. Xiaomi'ning saytida zaryad ekonom qilish bo'yicha shunday maslahat beryapti. 20% dan tushirmasdan, 80% dan oshirmasdan o'rtada bo'lib-bo'lib bo'lsa ham, 10 minutga, 5 minutga bo'lsa ham, mana shu 20 dan tushirmasdan, 80 dan oshirmasdan ishlatsalaring, akkumulyatorlaringning umri uzoq bo'ladi degan maslahati bor saytda. Men ko'rganman, o'qiganman. Shunday nima qilsalaring, o'shandan ham foydalantirsalaring bo'laveradi. Imkon qadar 20% dan tushirmanglar. Keyin 80% dan oshirmagan holatda zaryad qilib yursalaring, telefonning umri, batareyasining umri uzoqqa yetadi. Hurmatli kanal a'zolari, buguncha bori shu bo'ldi. Agar takliflar bo'lsa, yozinglar kommentariyada ko'rib chiqamiz. Agar o'sha savolingiz bo'yicha bilimingiz bo'lsa, imkon qadar yordam qilamiz. Like bosib ishdan chiqmasin, biz bilan qoling.